Akalar, yig'lab yuboradigan narxda Lacetti qo'yaman Matiz puliga 4200 dollar. Layk bosib qo'ysa, qop qora. Краска si освежить bas. Yabada пятно lari bor ekan. To'rtta yumshoq, yangi baloni, тонировка, qiziqarli joyi avtomat коробка. Aka, ayol kishi ham olib minaveradida. Bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'ying endi. Bitta narsamda menga qaratingda, bitta gap aytay. Bugun tug'ilgan kunim, hech bo'lmasa layk bosib, obuna bo'lib qo'ying. Shuni aytishim kerakmidi endi? Bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'ying. Sizni kutib o'tiribmiz. 4200 dollarga sizga подарка mana, aka. 100 talik metani. Запаска si o'rnida. Yabada краска lari bor ekan. Kelib sizlarni ustiga tekshirtirib qo'yasizlar. Motori 1.8, gidravlika ABS, konditsioner, yaxshi akkumulyator qo'yilgan. Narxi 4200 dollar. Layk bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar, генеральный berar ekan. Hech bo'lmasa obuna bo'lib qo'ying. Bugun tug'ilgan kunim deyapman sizga, aka. Layk bosib qo'yasiz.